Navbatdagi lavhamiz ham qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan bog'liq. Aniqroq aytganda, mamlakatimizda yer va suv resurslaridan noqonuniy foydalanish, energiya tejamkor texnologiyalarga asoslangan issiqxona xo'jaliklarini rivojlantirish hamda mahsulot yetishtirish va eksport hajmini oshirish borasidagi tizimli ishlar xususida. Bog'dorchilik va issiqxona xo'jaligini rivojlantirish agentligi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda respublikadagi 3348 ta fermer va qishloq xo'jaligi korxonalari hamda tadbirkorlik subyektlarida jami 6500 gektarga yaqin issiqxonalar mavjud bo'lib, shundan 1100 gektari energiya tejovchi zamonaviy gidroponika usulidagi issiqxonalardir. Qolgan 4900 gektari esa oddiy issiqxonalarga to'g'ri keladi. 2021 yilda issiqxonalarda 271 ming tonna mahsulot, jumladan 167 ming tonna pomidor, 60 700 tonna bodring va 88 000 tonna boshqa turdagi mahsulotlar yetishtirilgan. Mahsulotning 104 000 tonnasi tashqi bozorlarda sotilgan. Ko'rinib turibdiki, tarmoqda daromad olish imkoniyatlari keng. Mahsulot yetishtirishda energiya tejamkor usullardan kengroq foydalanish esa daromadni yanada oshirish imkonini beradi. Zamonaviy tipdagi qurilgan issiqxonalarimiz birda turibmiz. 4 gektarlik issiqxona. Gollandiya texnologiyasi asosida ishsiz qozonlarimiz mana ko'rib turibsizlar. Inson omili kam qatnashadi. Bu jarayonda o'zi 100%ga avtomatlashtirilgan ishsiz jarayonda issiqxonadagi haroratdan kelib chiqqan holda isitish qozonimiz o'zi avtomatik ravishda ishga tushadi yoki agar harorat normal harorat bo'ladigan bo'lsa o'zi avtomatik tarzda o'chgan holatda turadi. Bunda yoqilg'ini yuqori darajada iqtisod qilishga erishamiz. 2022 yilda respublikamizda shunday energiya tejamkor texnologiyalar asosida 1000 gektar yana issiqxona qurishni rejalashtirganmiz. 4 gektarlik issiqxonamizda bir mavsumda 1000 tonna pomidori yetishtirishni mo'ljallaganmiz. Hosildorlikni yuqori darajaga yetkazish uchun faqat bu parvarish hamma narsani hal qilmaydi. Bu yerda issiqlik tejamkorligi birinchi o'rinda turadi. Biz shu narsaga erishganmiz. Yuqori zamonaviy texnologiya asosida qurilgan issiqxonamizni ichi terlamaydi. Atrofi polikarbonat mahsuloti bilan yopilgan. U issiqlikni ichkarida ushlab qolish xususiyati vakuumli sistemaga ega. Tomchilatib sug'orish sistemasida bo'lganligi uchun namgarchilik o'z darajasi turadi. Issiqlik o'shani hisobiga me'yorda bo'ladi. Ma'lum qilinishicha, mamlakatimizdagi aholi xonadonlarida 378343 ta ixcham issiqxonalar mavjud bo'lib, bu issiqxonalar 6891 gektardan ziyod maydonni egallaydi. Ixcham issiqxonalar qurib, mahsulot yetishtirish yildan yilga ommalashib bormoqda. Birgina 2021 yilning o'zida jamg'arma mablag'lari hisobidan aholi tomorqalarida 90808 ta issiqxona qurilib, yil yakuniga qadar 91 000 tonna mahsulot yetishtirilgan. Mahsulotning 60% ichki bozorda sotilgan bo'lsa, 40% chetga eksport qilingan. Bu borada Toshkent viloyatida ham salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. 2021 yil Toshkent viloyatida energiya tejamkor issiqxonalar 394 ta xonadonga qurib berildi. Bunga O'zbekiston fermer dehqon xo'jaligi tomonidan yerga qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 4 milliard 785 million mablag' ajratildi. 2022 yilda ixcham energiya tejamkor issiqxonalarni 2 barobarga oshirib, jamg'armamiz hisobidan 50 milliard mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Bu yana qo'shimcha 500 tadan oshiq ish o'rinlari yaratilishini hamda yana qo'shimcha mahsulot tonna hajmini 2 barobarga oshirishini olib keladi. Davlatimiz rahbarining tegishli farmon va qarorlariga asosan O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan joylarda energiya tejamkor issiqxonalar qurilib, uzoq muddatga tomorqachilarga lizing shartlari asosida berilayotgani tarmoqni yanada rivojlantirish imkonini bermoqda. Yangiyo'l tumanining Saidota mahallasida foydalanish uchun yaroqsiz holga kelib qolgan 20 gektar maydonda tashkil etilgan ana shunday issiqxonalarda yer bilan tillashadigan mirishkorlar qish chillasida ham tansiq rezavor mahsulotlar yetishtirmoqda. Bu issiqxona Xitoy uslubida qurilgan issiqxona. Buni afzal tomonlari juda ko'p. Birinchisidan bunga isitish tizimi kerak emas. Chunki termizlari bor, tepasida kechasi yopiladigan o'zini ko'rpalari bor. Bu issiqxona shunaqangi qurilganki, bu kunga qarab qurilgan. Quyosh chiqqandan to botguncha kun tushib turadi. Issiqlikni o'zida saqlashi yuqori bu tip. Qolgan issiqxonalarga qaraganda bunda yaxshi.
Uşu tomonlamalari afzalli tomonlari ko'p. Yangiyo'l tumanining Niyozboshi qishlog'i aholisi ko'kat yetishtirishning hadisini olgan. Xonadonlarning deyarli har birida ixcham, energiya tejamkor issiqxonalar bunyod qilinib, kamroq xarajat evaziga yuqori daromad olinmoqda. Shu 2 sutilik issiqxonamizni termiz usulida qishin yozin istamiz shu yerda. Yoz kuniga yonla ochiladi, usti turadi. Qish kuniga 3 qavat qilib termiz usulida bekitamiz. Abekki ko'mir yoki bo'lmasa o'tin hiç narsa yani kuyosh nimasidan termiz orqali istanishiyor. Shundan daromad 30 milyon, 35 milyon daromad qilamiz. Hiç narsa xarajat qilmaymiz, faqat termiz usul uchun kulyonka sotib olamiz. Oilamiz bilan ishlaymiz shu yerda. Bu yerda hozir seldir bor, petrushka bor, piyoz bor, rukola bor, hammasidan bor. Muhtasar aytganda, energiya tejamkor issiqxonalarni ko'paytirish va ulardan samarali foydalanish nafaqat bozorlarimizning to'kin, dasturxonlarimizning fayzli bo'lishiga, balki mamlakat qishloq xo'jaligi salohiyatini yanada oshishiga xizmat qiladi.